Bahodir Brandning ashaddiy muxlislariga otashin salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum. Bugungi video roligimiz pulini to'lab qo'yib, 6 oy navbatda turib, salondan mashina minadigan hurmatli haydovchilarimiz haqida bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ring, bu yog'i qiziq bo'ladi. To'g'ri aziz do'stlar, men ham mana shu GM avtomashinasini minaman. Aynan u yiqqan. Yo'g'ay adashdim. U ishlab chiqargan avtomashinani minaman. Buni tan olaman. Lekin azizlar, juda ham ko'pchilikdan farqli ravishda meni ovutadigan 3ta omil bor. Ya'ni 3ta faktor bor. Mana shu faktorlar meni ovutib turadi. Aynan mana shu 3ta faktor meni qandaydir bir ovutib turadi. Ya'ni men 85-15 tizimi qurboni emasman. Ya'ni mashinam uchun 85% to'lab qo'yib, mashinani olgandan keyin 15% ga to'lab berishga kelishib, orada 2-3 marta oshgan narxi bilan qo'shimcha to'lab beradigan odamlar ro'yxatida yo'qman. Bu men uchun juda ham quvonarli holat. Ikkinchidan, mashinani 6 oylab kutmaganman, daji bir kun ham kutmaganman. O'chiritda turmaganman, mashinani sotib olib, o'sha kuni oldi sotdi qilib, nomerini taqib, kechqurun oilam bilan men shahar aylanganman. Naqadar quvonarli holat. Naqadar quvonchli daqiqalar. Uchinchidan, mashinani A punktdan B punktga olib chiqib bergani uchun o'rtadagi uddabron passlarga, o'zimizni tilda aytganda pasrednikchalarga qo'shimcha ustama haqqi to'lamaganman. Xalqimiz shapka deyishadi, shapkami endi kepkami bilmadim-u, hech kimga hech qanaqangi pasrednik passi haqqi to'lamaganman. Ya'ni o'rtadagi shovvozlarga pul to'lamaganman. Bu ham men uchun quvonarli holat. Aynan azizlar, meni mana shu 3ta faktor, mana shu aytib o'tgan, yuqorida aytib o'tgan 3ta narsa quvontiradi. Mana shuni haqqi hurmati, mashinani ayrim kamukoslariga ko'z yumaman. Mayli endi salpal moypoyini quyaman, almashtiraman, antifrizni almashtiraman, mayli ko'z yumaman. Lekin aziz do'stlar, menga shunchalik ko'p savollar tushdiki, savollar orasida shunday savollar borki, yangi mashina olmasak unda nima qilamiz? Peshkom yuramizmi? Salonga borma, oma degan gaplar bo'lyapti. Peshkom yurishimiz kerakmi degan fikrlar bildirildi. Yo'q, yo'q aziz do'stlar, peshkom yurmang. Hech kim sizni peshkom yurishga chaqirayotgani yo'q. Hech kim peshkom yur deb da'vat qilayotgani yo'q. Mashina sotib oling, bemalol. Lekin yangi mashina sotib olish siz uchun haqiqiy dahmaza, haqiqiy bir qo'rqinchli tush kabi ekan, ana shu yangi mashina orzu havosidan nahot bir necha oylarga voz kecha olmaysiz. Odam ozish uchun dieta qilinadi. Masalan, men ham ozish uchun parhez qilaman. Oylab, yillab semirib ketmay deb sevimli taomidan insonlar kechadi. Ya'ni qomatini, qaddi-qomatini rostlab olish uchun. Xuddi shunday. Siz arzon mashina uchun, haqiqiy narxdagi mashinani sotib olish uchun nahot 2-3 oy sabr qila olmaysiz. Axir buni haqiqiy narxi unchalik emas-ku. Mana aziz do'stlar, ikkilamchi bozor bor. Diqqatingizni ikkilamchi bozorga qarating. Mayli biroz yurgan bo'lsin, holatini tekshirib ko'rib, kerak bo'lsa ustaga ko'rsatib oling. Lekin o'sha kuni rasmiylashtirib, o'sha kuni yangi nomer taqib, kechqurun oilangiz bilan mashinada sayr qilganga nima yetsin? Bir kunda tasavvur qilyapsizmi? Bir kunda mashina minasiz. Agar yo'q, kutishga o'rganib qolganman. Shu pasrednikchalarga qo'shimcha pul to'layverib o'rganib qolganman. O'sha shapkami, kepkamlarga pul to'lab o'rganib qolganman. 6 oy bo'lsa 6 oy, 5 yil bo'lsa 5 yil kutishga tayyorman desangiz, oq rangli mashinaga pul to'lab qo'yib, ko'k rangli mashina bersa ham minib ketishga tayyorman desangiz, unda biz qo'limizni ko'taramiz. Hech narsa demaymiz. Sizni hech kim majbur qilmaydi. Bemalol salondan borib oling. Mana hozir ham kimdir kommentariyada qachongacha qimmat mashina sotiladi? Mashina qachongacha qimmat bo'ladi deb sekin YouTube'dan chiqib to'g'ri borib salonga borib o'chiritda turganlar ham bor oramizda. Kimdir qayerdadir hozir osh beryapti. Hozir do'stlariga 1585-chi navbatga tushdim. Mashinamni 2022 yil bahorda mayda olar ekanman deb do'stlariga osh qilib beryapti choyxonada. Ya'ni biz o'rgandik bu narsaga. Biz kutishga o'rgandik. 25 yildan beri bu narsaga ko'nikib ham ketdik. Kutishni o'rgandik azizlar. Oq zakaz qilib sariq chiqsa ham minishga o'rgandik. Mashinani salonni stoyankasidan, o'sha avto stoyankani salonni stoyankasidan 50 metr ko'chaga olib chiqib beradigan uddabron shovvozlarga pul berishga ham o'rgandik daji. Mani fikrim, unaqa bo'ladigan bo'lsa tanqid qilishni nima keragi bor? Tanqid qilishni vabshe keragi yo'q. Monopoliya deb dot voy qilishimizni umuman keragi yo'q. Shu indamasdan, hech nima demasdan 6 oy desa 6 oy, 1 yil desa 1 yil kutib
oqqa zakas berib yashil chiqsa ham mashinani olib chiqib ketaverish kerak. Haydab yurib gaziga bosaverish kerak. Nima qilasiz tanqid qilib? O'sha eski tos eski hammom bo'lib qolaveradi. Salomat bo'ling.